Assalomu alaykum, qadrli, qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan qalbi quyoshli yurtdoshlarimiz, yana sizlar bilan men muxbir qiz Oybona bo'lsa-da ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham show biznesdagi eng so'nggi va eng tezkor xabarlarni yetkazish uchun harakatdaman. Siz tayyor bo'lsangiz, bugungi video xabarimizni boshlaymiz. Muqaddas Sadullayeva yangicha o'zgarishlar, yangicha zinapoyalar orqali olg'a qadam tashlamoqda. Ya'ni o'zi uchun yangi klipga tushdi va yana bir bora mana shu holatini yaxshilash uchun, o'zini qo'llab-quvvatlash uchun, xotirjamligini oshirish uchun harakat qilayotgani haqida ma'lumotlar berib o'tdi. Albatta, yangi klipda juda ham ajoyib muhabbat sahifasi tilga olingan bu videorolikni Muqaddas Adullayevaning Instagram sahifasi orqali ko'rib va kommentariyada o'z fikringizni bildirib qolishingiz mumkin. Biz esa bu haqda qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Va bu yerda aynan bir yigit ketayotgan paytda kitob o'qiyotgan qizga urilib ketadi va bu yerda unga bo'lgan muhabbati, ya'ni ilk ko'rgan muhabbati paydo bo'ladi. Ya'ni shunday ajoyib ishqiy sarguzashti desak yanglishmagan bo'lamiz. Hamda Muqaddas Adullayeva o'zining Instagram sahifasida yana bir video rolik joyladi va bu yerda Yigitali bilan munosabatlari hozirda do'stona ekanligini va u faqatgina Allohni sevishi, sevgisi faqat Allohga ekanligi, qolganlarni esa faqatgina Alloh uchun sevishini aytib o'tmoqda. Muqaddas Adullayevani biz yaxshi ko'ramiz va doimiy kuzatib boramiz. Hattoki Instagram sahifasi orqali ham doimiy ravishda o'zim ham kuzatib boraman. Sizlarga ham maslahat bergan bo'lar edim, chunki ajoyib psixologik maslahatlar, hayotga bo'lgan o'zgarishlar haqida ma'lumotlar berib o'tadilar va aynan mana shu motivatsiyalar orqali men ham o'zimga bir kuch yig'aman. Albatta, sizlarga ham maslahat berib qolgan bo'lar edim. Mana shu kanallarni kuzatib, obuna bo'lib qo'yinglar. Men ushbu aktrisani juda ham yaxshi ko'raman. Sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, qo'llab-quvvatlash maqsadida like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Bizning kanaldan uzoqlashmang. Muxbir qiz doim xayrli ish uchun harakatda. Salomat bo'linglar.